Bugun mamlakatimizda kelajak avlod o'qib ta'lim olishi, kasb-hunar egallashi, umumiy aytganda komil inson bo'lib voyaga yetish uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan. Faqat bundan unumli foydalangan insonning ertasi nurafshon bo'ladi. Ammo ayrimlari yoshlik beboshlik deya nojo'ya harakatlarga qo'l urib, jinoyat ko'chasiga kirib qolganini bilmay qolyapti. Shu bois voyaga yetmaganlar o'rtasida jinoyatchilikning barvaqt oldini olish muhim hisoblanadi. Bunda profilaktik tadbirlar samara beradi. Kuni kecha Olmaliq shahar hokimi Qobil Hamdamov, prokuror Abdumalik Kuldashev hamda ichki ishlar bo'limi boshlig'i Jamoliddin Manazarov shahrimiz yoshlari bilan uchrashdi. Bo'sh vaqtni mazmunli o'tkazish uchun shaxmat maktablari 25 ta sport maydonchalari bor. Tadbirda so'z olganlar huquqbuzarlik va jinoyatchilikni barvaqt oldini olish davlat siyosati darajasiga ko'tarilganligini, o'g'irlik, firibgarlik, talonchilikning ayanchli oqibatlari haqida so'z yuritishdi hamda hayotiy misollardan keltirishdi. Bundan tashqari tadbir davomida yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishga qaratilgan me'yoriy hujjatlar mazmun mohiyati, ta'limning majburiyligi, uzviyligi va izchilligini ta'minlash, shuningdek, milliy qonunchiligimizga kiritilayotgan o'zgarishlar va qo'shimchalar haqida ham so'z bordi. Ya'ni, muloqotda yoshlarning huquqiy savod ligi ham oshirildi. Hukumat sodir etilgan 129 ta yoshlar jinoyatining 136-si aynan yoshlar tomonidan 85% sodir etilgan yoshlar. Ya'ni og'ir o'rta og'irlikni hisobga berdim. Shuning uchun biz aytgan tashkilotni tashkillashtirdik. Maqsad nima? Mana shu o'zimizga tegishli bo'lgan yoshlarimiz, bari olmoq yoshlari, kelajak sizlarsizlar. Sabab bo'lyaptiki, yoshlarimiz jinoyatga kiryapti. Qayta-qayta jinoyat boshlayapti. Nega unaqa olmoq sharoitida nima yetishmaydi? Olmaliq shahrida shu o'qishlarga kirishda hammasi birinchi foyda bo'lsa-yu, jinoyatda ham og'ir o'rta og'ir holatda birinchi o'rinda tursak. Nimaga bu darajaga yetyapmiz biz? Davra suhbati qizg'in bahs munozaralar bilan davom etdi. Bunda o'smirlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutasaddilardan batafsil javob oldilar. Uchrashuv yakunida esa tadbir ishtirokchilariga hayotdan adashib, jazo muddatini o'tayotgan yoshlarning fikrlari aks etgan videolavha namoyish etildi. Ma'lumki, yoshlar asosan bekorchiligi, e'tiborga muhtojligi, huquqiy bilimining pastligi tufayli jinoyat sodir etadi. Agar ota-ona, mahalla, balki bir qator tashkilot va idoralar birlashib, birdek harakat qilsa, bu kabi yomon illatlarning payi qirqiladi. Muxtasar aytganda, yoshlar ertamiz egalari. Ularning kelajagi butun bir millatning shirin tashvishidir.